Hayat doim bizni turli sinovlar bilan sinaydi. Ba'zida yaxshi, ba'zida esa yomon. O'zimiz hayotimiz uchun qandaydir rejalar quramiz. Lekin bu hayot yo'lida boshimizdan nimalar o'tmaydi deysiz? Bir kun sizga o'z hikoyamni aytib beraman degandim. Bugundan siz bilan hech narsalarga alishmaydigan, xayollarim ko'chalariga ham kirmagan bir mo'jizaviy hayotim bilan bo'lishib boraman. Umuman olganda doim bo'lishni orzu qilgan nuqtamga intilib ketyapman. Hikoyam hali nihoyasiga yetmadi. Yashar ekanman, bo'lishda davom etaman albatta. Bo'lishdan asosiy maqsadim esa sizlarni ham mo'jizalarga ishontirish. Hozirgi turgan nuqtamga yetish oson bo'lmadi, bilasizmi? Yiqildim, turdim, charchadim deb necha martalab qo'l siltashga tayyor edim. Bo'ldi, yo'limni yo'qotdim, endi topa olmayman deb o'zimni ayblagan kunlarim oz bo'ldi deysizmi? Bo'ldi, endi baxtli bo'la olmayman degan paytimizda hayotning, ishqning mo'jizasi aynan mana shu onda boshlanar ekan. Muhimi bu nuqtaga kelguncha umidsizlikka tushmaslik. Qanchalik qiynalsangiz ham, charchasangiz ham, kuchingiz qolmasa ham yengilmang. Aslo va aslo yengilmang. Chunki yo'q, bunaqa bo'lishi mumkin emas degan narsangiz ham kun kelib hayotingizdagi eng go'zal, eng beg'ubor, eng chiroyli narsa bo'lar ekan. Muhimi esa mana shu mo'jizalarga ishonishdan to'xtamang.